Assalomu alaykum kanalimiz muxlislari, aziz obunachilar. Sizlar bilan men O'tkir Po'latov, sizlar uchun Center Up kanalini kuzatyapsizlar. Bugungi videomiz O'tkir Po'latov 20 yoshda bo'lganda qaysi fakultetni tanlagan bo'lardi? Shu haqida bo'ladi. Kechamas o'tgan kuni Moskvadagi bo'lgan master-klassimizda 20 dan ortiq abituriyentlar qatnashdi, ota-onalar ham qatnashdi. O'sha master-klassdan keyin bir ukamiz menga shu savolni berdi. U bola bilan uzoq gaplashdik, master-klassdan keyin. Agar o'kasam ko'rayotgan bo'lsangiz, alangalik salom, zo'r savol bo'ldi. Shu savolga video orqali javob bermoqchiman, daje ko'plarga mo'jiz qiziq shu narsa. Qaraylar, App Center bilan biz bitta zdaniyadamiz, ular 5-etajda, biz esa 3-etajda. Bu aviakassadan O'zbekiston, Tojikiston, xullas butun dunyo bo'ylab bemalol avia chiptalarni xarid qilishingiz mumkin. Hozirgi kunda aktual mavzulardan bittasi bu kirdi chiqdi masalasi. 12 ming rubl, 10 ming rublga 3 kunni, 3 sutka qiynalasiz. A biz berayotgan taklif 1 sutka bor yo'g'i 6 ming rubldan boshlanadi. Borib kelish. Telefon raqamlari ko'ryapsizlar ekranlarda. Qayerda joylashganimizni bilasizlar. Tezroq mag'ridan kelib biletlar xarid qilinglar. Hozirgi kunni talabini hisobga olib, maslaga aytaman, 3ta sohani konkretni tanlagan bo'lardim. Agar 20 yoshimda bo'lganimda, birinchi ochirda yig'inib, terinib, byudjetga o'xshab kirardim, ochni o'xshab kirardim, i obязательно общежитие yashab, 1 yillik registratsiyani egasi bo'lardim. Ota-onamdan i вообще davlatdan i har xil nima deydi, posrednik tog'olardan maksimalni nima deydi, mustaqil bo'lib, hech kimga ishim tushmay, hech kimga registratsiya qilmay, qarz berib tur demaslik uchun maksimalni byudjetga kirib, maksimalni obshchetiyada yashab, maksimalni obshchetiyani registratsiyasini olib, keyin dalshi sohani paydan bo'lardim. 3ta soha bor. Hozirgi kunni talabini hisobga olib, bemalol kirishlaring mumkin bo'lgan i kirgan zahotingiz shu sohalarda sразу ish qidirib yoki shu sohalarda biznes ochib, shu sohalarda loyihalar qilish imkoniyati bor. Bu birinchisi bu marketing, ikkinchisi reklama связь с общественностью. Üçüncüsü content manager, marketolog, PR-şik, то есть media industriya в бизнесе, anşınaqı fakultetlərge kirgan bolla video qılıb, internet bilan internet orqali har xil informatsiyalarni tarqatib, internet orqali har xil odamlarga kerakli informatsiyalarni yetkazib berib, o'ziga jalb qilib yoki biror narsa sota olishni срочно o'rgangan bo'lardim. Aziz obunachilar, bunaqa fakultetlar juda ham ko'p universitetlarda bor. Moskvada, Piterda, boshqa Rossiya shaharlarida biz bu haqida ko'proq master-klasslarda gapiramiz. Kim agar shu sohaga, shu yo'nalishlarni konkretni tanlab, shu yo'nalishga kirmoqchi bo'lsa, master-klasslarga kelishlaring mumkin. Moskvada ham bo'ladi, Sankt-Peterburgda ham bo'ladi. Videoning tagidagi ssilkaga to'ldirib qo'ysangiz, dokument danlaringizni obязательно biz master-klasslarga siz taklif qilamiz. Endi qarangki, marketologlar hozirgi kunda headhunterga kirib oyligini ko'rsangiz 300 350 ming, 200 ming, 180 ming. Content managerlar o'zbek auditoriyasida, o'zbek zabon auditoriyada YouTube'da, Instagram'da content qiladigan bolalar 4ta 5ta normal bolalar bor xolos. Bozor bo'mbo'sh. Ishonavering deb aytgan bo'lardi vodiylik ukalarimiz. Content menedjerlar, marketologlar, PR-shiklar, reklama связь с общественностью fakultetlarini o'qiyotgan akalar, ukalar, agar sizlar shuna yo'nalishga kirmoqchi bo'lsalaring, videoning tagidagi Telegram kanalda mana shu universitetlar, shu fakultetlar haqida informatsiyalarni ham yuklab qo'yaman. Nima uchun bu sohalar? Chunki bu sohani bugun kirib, ertaga inninga, bir haftadan keyin, bir oydan keyin, bir yil, 10 yil, 5 yildan keyin monetizirovat, pulga aylantirib, normal soha qilib, biznes ochib, shu sohada har xil filiallar ochib, shaharlarda ishlasa bo'ladigan yo'nalish. Qisqasini qilib aytganda, mana shu 3ta sohani sizlarga chin ko'ngildan tavsiya qilib qolaman. Mana bugun Moskvada yozam keldi, yoz havlida, uy atmosferasida yengil video olishga qaror qabul qildik. Men o'ylayman, video ozgina ham foydali bo'ldi. Yana shunga o'xshash fakultetlar qiziq bo'lsa, sizlardan kommentariyada bitta shu haqida ikki og'iz so'z, bitta like, podpiska. Keyingi videolarda ko'rishguncha, xayr. Yo, bu App Center. O'qiysizmi, o'qimaysizmi, muhimi o'z hayotingizni o'zingiz boshqaring.